Bu 108 predmetning nabor kuluchimizdan va nihoyat keldi. Ko'pchilik so'ragan edi, o'tgan safar qolmagan edi. Assalomu alaykum hammaga. Bitta-bitta naborlarimizdan tanishamiz. Narxi 500 ming so'mdan. Unisidan buni ustunli tarafi qaranglar. Ochkichlari, mana bitta ruchkalarini ko'rishimiz mumkin. Qanaqa? Eng qizig'i mana bitta ochganingizda to'kilib ketmayaptimi? Bu eng bitta ustunli tarafi o'zidan. Tak, to'rdan boshlanadi 32 gacha. Galovkalarimiz bu yerda boshlanadi 6 dan 22 gacha. Trishotka 2 ta galovkalari, lekin sifati zo'r ekan. 500 ming so'mga arzimaydimi? Kommentariyada yozamiz. Qolganlarini bitta-bitta sizlar bilan ko'ramiz. Bu yerda 108 talidan keyin arzonroq tema mana bu. 41 dollar 58 predmetli nabor ključimiz. Bitta buni ham ochaman, o'zingizlar bilan ko'ramiz. Tez-tez ko'rsataman, endi ozgina vaqtingizni ayamay turasizlar. Podarka uchun zo'r. Mana ko'rishingizlar mumkin, podarkaga ham uyga ham olib qo'ysangiz zo'r. 41 dollar atiga. Menimcha arziydi. Malatoga ham bor, bankda ko'rishingizlar mumkin, trishotga ham bor. Mana bitta pluska ham turibdi. Hamma narsa bor, uyga zo'r. Podarka uchun ham zo'r. Xullas, undan zo'r, kattaroq variantda kerak desanglar, mana bitta ko'rishingizlar mumkin. 150 predmetli nabor kuluchimiz. Ko'rsatgan edim, buni ham ochib ko'rsataman. Narxi 110 dollardan beramiz. Tak, upakovkalarga e'tibor beramiz. Mana ko'rishingizlar mumkin. Buni menimcha xadavoychi akalarimiz mashinani remonti bilan shug'ullanadigan motorchilar olishsa mana shu yerga ancha kerakli narsalar ichida bor. Faqat mana bu yozuv tarafi tepada bo'lishi kerak, ochayotgan paytingizda bo'lsa ham chochilib ketadi. Mana yonida ham bor ekan mana o'nta ochadigan tarafi. Voy, bunisini qaranglar, haqiqiy mujiklari demasin bu. Dahshat. 110 dollarga mana shuncha narsa. Eng kattasi 32, eng kichigi necha ekan? 6 ekan bu yerda. Mana bitta to'r ham, to'rdan 14 gacha bu yerda. Mana bitta atyorkalarni har xil assortimenti, trishotkan va bunaqa varianti ham bor ekan, qayerlardan. Voy, zo'rmi? Xullas, 110 dollarga menimcha arziydi. Arzimaydi. Arziydi. Soyda arziydi. Undan 110 dollar ozgina qimmatli qiladi. Okay deydiganlar uchun mana 100 dollarga mana bunaqa 140 talik naborimiz ham kelgan. Bitta ochamiz buni ham. Buni ham upakovkalari juda ham zo'r ekan. Mana. Ko'ramiz, bitta-bitta ochib. Mana bunisi qanaqa ekan? Bunisida zajimi bor mana. Faqat trishotkasi bunda 2 ta ekan-a. Bunisi kichkinaroq qo'yilgan ekan. Ну, kimga agar qiziqroq bo'ladigan bo'lsa, mana. Mana mana shu narsa eng yoqimsiz tarafi mana shu-da, naborni. Mana. Narxi 100 dollarga berib olamiz. Ana kattasi 110, bu 100 dollar. Tak, bundan yana arzonchiroq varianti. Mana mana bitta 73 ta, bu 55 dollar. Mana narxi yomon emas. Endi buni ochib o'tirmaymiz, mana bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Qaranglar, malatoga ham bor ekan ichida. Trishotka 2 ta kuluchlari mana bitta ekan. Xo'sh, bunisi 50 dollar. 70 talik naborimiz. Mana bunda malatog yo'q, faqat kuluch bilan galovka va trishotka 2 xil. Mana bitta 600 granniga qo'shilgan ekan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana shuncha nabor kuluchlarimiz keldi. Bemalol kelib do'kondan olib ketsanglar bo'ladi. Podarkaga ham, uyga ham, mashinaga ham zo'r. Bitta klass bosib qo'yasizlar.